Aziz vatandoshlar, va nihoyat sizga bir necha yangiliklar bor. Xudo xolasi bu videoda oxirgacha ko'rsanglar, yaxshi xabarlarga ega bo'lasizlar. Demak, videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Eng avvalo kirib kelgan Ro'za-i Ramazon oyi bilan hammani chin qalbimdan tabriklayman. Bir. Ikkinchisi, aziz yurtdoshlar, faqatgina bu oyda iltimos qilaman, yaxshilik qilinglar. Bilaman, 80-90% buni har doim yaxshilik qilib kelgan, lekin ba'zi bir qizg'anchiq, ichqor insonlar bor. Sizlar ham jicha yaxshilik qilib beringlar oxiratingiz uchun. Ya'ni ushbu videoga bir dona like so'rab qolaman. Albatta kimgadir oddiy bir bosish bo'lsa, kimgadir bu katta yaxshilik, kimgadir bu ehsondir. Aziz yurtdoshlar, bir dona like'ni bosasizlar degan umiddaman va albatta obuna tugmasi pastda bemalol o'tib obuna bo'lishlarda ham maslahat berib eslatib qo'ygan bo'lar edim. Kattakon rahmat. Bugungi videoga, bugungi mavzuga keladigan bo'lsak, charter reyslar qachondan boshlanadi? Turkiyada, umuman aytgan, umuman butun dunyo uchun bu albatta faqatgina Turkiya emas, faqat Qozog'iston, Rossiya hammasiga o'tadi. Ikkinchisi, umuman karantin qachon tugaydi? Va shunga o'xshagan yana bir qancha sizlarga xabarlarim bor, o'shalarni birin-ketin aytib tushuntirishga harakat qilaman. Xo'p, aziz yurtdoshlar, bilasizlar, Rossiyadan o'sha bir necha vatandoshlarimizni charter reyslar orqali kuni kecha olib ketdi. Va bu shu narsani aytishim kerakki, O'zbekistonga juda ham katta karantin zonasi yarimi qurib bitirildi, haligacha ham qurilyapti. Ya'ni, lekin bitta narsani esingizdan chiqarmanglar, o'sha karantin zonasi baribir ham belli bir, ya'ni ma'lum bir songa ega. Ya'ni butun chet elda yurgan o'zbeklarni o'ziga qamrab ololmaydi, butun chet elda yurgan o'zbeklarni sig'dira olmaydi. U yer endi ishga tushadi, karantin zonasida o'sha yerda o'tiriladi. 15 kun, 20 kun mobaynida o'sha yerda saqlanadi va uylariga jo'natadi kasal bo'lmasa. Agar kasal bo'ladigan bo'lsa 60 kun o'sha insonni davolash bilan o'tib ketadi. Endi ko'pchilik aytyaptiki, nimaga birdaniga gap ketmayapti o'zbeklarda. Xo'p, bizni aytaylik 400 mingta karantin zonasiga olib ketiladigan bo'lsa, o'zimiz O'zbekiston hududida ham yashayotgan bor va chet eldan kelayotgan vatandoshlar ham bor. Va chet eldan kelayotgan vatandoshlarimiz, agar chet eldagilarni hisoblaydigan bo'lsak, 1 million emas, 2 million emas, juda ham ko'p inson chet elda, tashqarida ya'ni. Faqatgina Turkiya emas, umuman Rossiya, Turkiya, Qozog'iston, umuman butun dunyoda. Endi shu narsani ham aytib o'tib ketaylik. Bizda ishlaydigan pilotlar har bitta insonga bittadan to'g'ri keladigan emas. Ya'ni million-million pilotlarimiz yo'q, o'sha samolyotni boshqaradigan. Samolyotni 2 kishi boshqaradi va o'sha samolyotda charter reys orqali O'zbekistonga vatandoshlarimiz olib ketadi va o'sha pilotlar ham o'zlari ham karantinga kiradi. Chunki ular ham o'sha bitta samolyotda uchgani uchun. O'shaning uchun iltimos qilaman, yaxshiroq bu narsani o'ylab tushunishingizlarni, sababi ba'zi bir ayollar bilmayman nimaga Instagramdan menga murojaat qilib so'kinib yotishibdi. Sen deydi, nimaga haqiqatni gapiryapsan? Men uyda qiynalib yotibman, turk erim bor, turk eriga terib olganman, bu narsalar so'kingan xullas, erim oilalari bor, lekin to'ymayapman, boshqa aniqa jinni insonlar bor, men haligacha o'sha insonlarga haligacha tushunayotganim yo'q. Men aytayotgan narsam shuki, aziz yurtdoshlar, karantin zonalari ochilyapti, karantin zonalariga faqatgina o'sha tartib inson boradi. Karantinga boradi, chiqqandan keyin yana almashuv bo'ladi. O'shaning uchun yana bitta narsa, O'zbekistonda charter reyslar, Turkiyaga charter reyslar qachon qo'yiladi? Umuman ham yerga qo'yiladi. May oyidan boshlanadi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasini bilasizlar, faqatgina bitta odam bu narsani yo'lga qo'ymaydi. Ko'plab o'sha Oliy Majlisda odam o'tiradi va ularda aytishiga qaraganda 10-maydan charter reyslar yo'lga qo'yiladi. O'sha tartib, masalan 10-may, undan keyin 12, 10. Faqatgina bitta narsani eslataman, charter reyslar firmalar orqali pulga sotilyapti. Haqiqatan pulli bu charter reyslarda ketmoqchi bo'lganlar va yana bitta yomon tarafi shu, charter reysda ketadigan bo'lsangiz Turkiyada deport qiladi. Bu chunki hozir o'sha nima deydi, deport ochish boshqa narsalar ishlamayotgani munosabati bilan charter reysda O'zbekistonga ketadigan bo'lsangiz deport bo'lib ketasiz. Va charter reyslar albatta bilet sotadigan shoxobchalarda sotilyapti. 10-chini tepasiga shu narsani ham aniq aytishim kerak. Uje yaqin oraga bilet qolmagan. 10 bo'lgan, 17 bilet tugadi, yana 13 mi, xullas aniq kunlar esimda yo'q edi, lekin o'sha biletlar uje sotilib bo'lindi.
Çünkü odamlar fotur putur hemen hemen alıştı. Lekin 27 diye var. Ulas mayda uyağı, onun da mayda uyağı ya. Benim ona kitap diyen bu şeyler, biletler, görüşüler mümkün. Sekin sekin kabul kılıçtı başladı Özbekistan. Yani etkenimdik, bir taneye kabul kılma etkenin sebebi pilotlara, mozları karantinye kirada hoşlanan. Çünkü iltimas şunlar da ham bilin. Xo'p, aziz yurtdoshlar, shu narsani ham aytib o'tishim kerak. Prezidentimiz xabariga qaraganda, eshitganlar bordir, xudo xolasa karantinni hayit namozigacha tugatishga harakat qilamiz deyishyapti. Inshaalloh bu albatta xudodan, lekin yaxshi niyat yarim mol degandek, xudo xolasa o'sha hayit namozi O'zbekistonda jamoat bilan o'qishi, o'qilinishi ko'zda tutilgan. Inshaalloh xudodan so'rab qolamiz, ungacha hamma yaxshi bo'lib, hamma o'z o'rniga tushadi. Endi o'sha aytganimdek, juda ko'pchilik mendan so'ragan narsa O'zbekiston Pokistonda Türkiye'de kaçan boşlanadı. 10. maygacı hiç kanıga çekereler, hiç kandı dökyan şu hapçı firma hiç nasıl açılmaydı. 10. maydan kegin 8-8 uca yolu koyadı. Çarptı resler etkenimde tartıma yolu koyuladı. Davlattan davlat mesela fakat yine Türkiye emez. Rusya bu yerden Kazakistan kümükün borladı ve o şey çarptı resle borgen hemen karantin ekledi. Pilot geçen. Ve bir narsani eslatıp ötüm bizde pilot cüdeyem oz bugün üçün yani pilotlarımız köpmez. Ula ham kiradı o şeyin için zaddeşkala bol işi mümkün. Ular diyen belişilerde hal eme. Yani bir tane sana ait bir geçişim gerek. Kayırdan bilemez o şey çarptı resle koyuluyen umumun küllere didiyon bu ses. Uca 10. maydan kegin bir saat o şey karar başlanışı gelip kün nuqta uzlar, boshqa xabar beradigan katta-katta nima deydi, qalampir newslar, xullas hammasi qo'yiladi Telegram kanallarida bu narsa aylanadi va xudo xolasa mana shu hammaga yetib boradi. Albatta, albatta men blogerlar sizlarga yetkazamiz degan umiddaman bu narsalarni. Birinchidan faqat bitta narsani bilinglar. Hozir men kasal emasman deydiganlar bo'lsa ham, baribir ham karantinga kirishga majbur, chunki eshitgan bo'lsanglar, o'qigan bo'lsanglar, ko'rgan bo'lsanglar, Ozodlik radiosida ham chiqdi bu narsa. Butun o'sha kasalda olib borayotganlar chet eldan kelganlar bo'ldi. Chunki O'zbekistonda yo'q edi. Bitta o'sha Turkiyadan nechta tur 49 ta odam olib bordi. Fransiyadan bitta ayol keldi. Fransiyadan kelib gap berdi. O'sha gapda hammaga yuqtirdi va o'sha hammani davolagan doktor, ayniqsa o'sha Fransiyadan kelgan ayolni davolagan doktor o'zi o'ldi. Eshitgan bo'lsanglar, 34 yoshlimi shunaqa odam edi, o'sha ayolni davolab o'zi o'lib ketdi o'sha kasalni. Undan tashqari Saudi Arabistondanmi, xullas Arabistondan kelgan ayol ham xuddi shunaqa bo'ldi, gap berdi, boshqa berdi kelganiga. O'zi o'sha ayol kishi hammaga yuqtirdi, o'zi olamdan o'tdi. O'shaning uchun iloji boricha ehtiyot bo'lish kerak. Men sizga hech narsa bo'lmasa, oldingizdagi odamga bu zarari bo'lyapti. O'shaning uchun iltimos, uylarda o'tiringlar. Bilaman, qiynalyapsizlar. Bitta siz emas, butun dunyo qiynalyapti. O'zbekiston deylar ham uyda o'tirishdi, qiynalyapti, ishi yo'q, puli yo'q. Hammada bir xil muammo. Bitta ayol kecha yozibdi, juda ham asabim buzildi Instagramda. Ham bilasiz, Zakriti o'zining rasmi yo'q. Chiqib rosa so'kingan menga. O'sha menimcha o'sha ayol bo'lsa kerak, o'zbek elchixonasi bilasizlar, Istanbulda yordam qilyapti. O'sha elchixonaga tillalar taqib, turk o'ynashi bilan borgan ayol bo'lsa kerak, o'sha menga rasmi so'kinib yozdi. Lekin men nima deydi, hech qachon shunaqa odatim bor, it bilan teng bo'lmayman, eshak bilan eshak bo'lmayman. Xullas teng kelmadimda, bo'pti opajon, uzr, siz uchun blogerlikni to'xtataman deb chiroyli yozib qo'ydim. Ya'ni shunaqa ongi past dunyo qarashi insonlar bor, bularni ham bilinglar. O'shaning uchun blogerlar nimaga ko'p gapiryapsizlar demanglar, chunki hammaga ham yetib bormaydi ba'zi bir gapimiz. O'shaning uchun iloji borish tagi bilan olib chiqamiz. Aziz vatandoshlarim, agar sizda ham qandaydir fikrlaringiz yoki savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentariya qismi sizlar uchun doim ochiq. O'tib fikrlarni qoldiringlar. Hamma o'zining fikriga ega albatta va albatta shaxsan o'zimga murojaat qiladigan bo'lsanglar, Instagramim bor. Instagramdan o'tib Maksimadiyev ta'kib et bor, bilasizlar. Podpisasiyani bosib, bemalol SMS'lar yo'llashingiz mumkin. Qo'limdan kelgancha yordam beraman. Aziz yurtdoshlar, video shu yergacha edi. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev. Video juda ham qisqa bo'lgani uchun uzr so'rayman. Tez orada yana ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingizlarga ehtiyot qilinglar. Karantin qoidalariga amal qilinglar. Rahmat kattakon.